Nozima Safoyeva 30 yoshda, tikuvchilik hunariga ega yosh oila bekasi tikuv mashinasi olib, oilasi iqtisodini ko'tarish niyatida, ammo buning uchun u moddiy ko'makka muhtoj. Men shu bitta nogiron o'g'lim bor, uyga shu tikuvchilikda qilaman deb shu qilolmay, mashinka yo'qligidan qiynalib qolgan edim. Nozima Qorovul bozor tumani markazidagi madaniyat saroyida tashkil etilgan hokim, deputat va yoshlar uchrashuvida o'z masalasi bo'yicha murojaat qildi. Menga mashinka niyat qilgan edim, xudoga shukr bugun mashinkani oldik. Ish taklif qildilar. Agar shu ishlash nimadir tikish deb bo'lsa-ga, shuni ham tikib nafim tegib o'zimga ishonaman. Nima bo'lsa ham tikib bilaman-da. Qorolbozor tumanida istiqomat qilayotgan 20 mingdan ortiq aholining 50%dan ortig'ini yoshlar tashkil qilib, ushbu uchrashuvda ham turli sohalarga qiziquvchi yoshlar o'zlarining taklif, muammo va biznes rejalari bilan mutasaddilarga murojaat qilishdi. Qorolbozor tumanida bo'lgan deputat va yoshlar uchrashuvi doirasida ham 150 dan ortiq yoshlarimiz qatnashgan bo'lsa, shularning orasidan 20 dan ortig'i yoshlar daftariga kirgan ishsiz, qanaqadir kredit bilan yoki tadbirkorlik faoliyati bilan yer olish istagidagi muammosi bor yoshlarimiz tashkil qiladi. Bugunda mahsulotlarini xorijga eksport qilayotgan tadbirkor Farux Bekmirzayev ham yig'ilganlarga o'z muvaffaqiyatlari bilan o'rtoqlashdi. Shuningdek, o'z navbatida xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi deputati hisoblangan Farux Bekmirzayev mazkur uchrashuv davomida qator yoshlarga amaliy ko'mak berishini ta'kidladi. 15 ta yoshlarni ishga qabul qildik va 2 ta nogironlik bo'lgan yoshlarga 2 ta tikuv mashinasini sovg'a qildik va maktabga, ta'lim bog'chaga 9 ta musiqiy asboblar sovg'a qildik. Yoshlarga motivatsiya berdik. Uchrashuvda olimpiada chempionlari Fazliddin G'oyibnazarov va Ixtiyor Navro'zovlar ham ishtirok etib, sport yo'nalishida muvaffaqiyatlar sirlari, maqsad va g'alaba, yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanish bo'yicha maslahatlarni berib o'tdi. Masalani joyida hal qilishga harakat qilinyapti. Biz o'zimizni maslahatimiz beryapmiz, faqat jannat makon tinch yurtda yashayapmiz, xudoga shukr. Bu narsalarni hammasini vaqtida joyida har doim qadriga yetish kerak deydi. Uchrashuv so'ngida yoshlarga sport anjomlari, kitoblar jamlanmasi va tadbirkor tomonidan shu yerning o'zida ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarga tadbirkorlik qilishlariga ko'maklashish uchun zarur texnikalar topshirildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.